ikkita inson bor. Ikkita inson bor. Oxirgi gapim shu. Ikkita inson bor. Dunyoda dard kelsa, boshingizga g'am kelsa, cho'g' ustida yotib, cho'g' ustida turadi. Agar kasal bo'lsangiz, bolamga bergan dardingni menga bersang bo'lmasmidi deb otangiz bilan onangiz so'raydi. Xotiniz aytmaydi, do'stingiz aytmaydi. Erimga bergan dardni menga bergin, oshnamga, o'rtog'imga bergan dardni menga bergin deydi. Agar farzand o'lib qolsa, Allohim bolamni jonini olguncha menikini olsang bo'lmasmidi deydi. Uni ona bilan ota aytadi. Hech qachon xotiningiz aytmaydi. Ey Parvardigor, elimni jonini olguncha menikini olsang bo'lmasmidi demaydi. O'rtog'ingiz aytmaydi. Mana men deb turgan o'rtog'ingiz aytmaydi. O'rtog'imni jonini olguncha menikini olsang bo'lmaydi. Mana shundoq jonini fido qiladigan insonlardan bizlarni voz kechirgan, bizlarni yuz o'girtirgan ayol hech qachon fazilatli bo'lmaydi.